Assalomu alaykum, aka ukalar, katta ro'za ishqibozlari. Yili xayrli o'tyapti. Bizani bugungi заказ imizda Andijonga заказ imiz tushdi. Andijonga заказ qilyapti. Mana bu каша dan ko'pchilik ishlatayotgan nimasi, o'zi mahsuloti. Kimga Andijonda kerak bo'ladigan bo'lsa, man okamni nomerlarini, ismlar, Andijon deb yozib qo'yaman bu videoga, ana o'sha yerdan murojaat qilaverasizlar. Agarda shaharda kerak bo'ladigan bo'lsa, man o'zimni nomerimni yozib qo'yaman, tagiga Akmal ismi. O'shani buni o'zi ko'pchilik ishlatayotganlar biladi. Buni результат i yaxshi, hammasi effekti zo'r. Ko'pchilik olganlar minnatdor hammaligi. Mana bu pirog, mana bu kaptarlar, mana shu narsalardan hammasidan, mahsulotlardan katta bo'layotgani, mana pastdagilar, mana shu пискуль lar hammasi shu каша da katta bo'lishyapti. Hammasi Allohning izni bilan sabablarini qilamiz. Inshaalloh mana результат, effekt. Buni o'zi ko'pchilik ishlatayotganlar ham biladi. Va xohlasa bugungi katta partiya заказ imizga tushgan Andijonga o'sha akamlarga mana tayyorlab qo'ydik, chiqarib yuborishga, ham mashinalari kelsa jo'natamiz. Keyin bu пискуль larga dorilar kelgan. Oldingi videoyimda ham reklama qildim. Mana bu американский dori. Bu tabletka bo'ladi. Har bitta пискун ga 10 tasi ishlaydi. Keyin katta kaptarlarda shumshayish holatlari bo'lsa, o'sha shumshayish holatlariga ham ishlaydi. Bitta tabletkada 5 xil kasallikka anaqa shifo. Avvalan Xudo. Mana shuni beryapmiz, sababini qilyapmiz. Mana результат, пискуль lar. Bu пискуль lar hammasini olib tushganim yo'q, qapasimga sig'maydi. Olib tushadigan bo'lsam, lekin пискуль lar ko'z tegmasin, zo'r. Mana гладкий yani qopqonlar boqardim oldin. O'shalarda bitta tushganda 20 ta, 30 talab пискуль lar tushardi. Hozir bularda ham inshaalloh shunaqa bo'lyapti. Duxshubiyni ko'pchilik ko'paytira olmayapman, nima qilmayapman deyapti. Lekin o'ziga yarasha buni ham mehnati bor, уход i bor, harakati bor. Sababini qilsa, inshaalloh hammasi zo'r bo'ladi. Mana sabablari, результат i. Man telefon nomerlarimni yozib qo'yaman. Mana bunaqa tabletka dorilar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol chiqishsa qilib beraman. Mana bunaqa каша ham, bu каша ni ham o'zim chiqaraman. Buni ham o'zim yetkazib, nima qilib, доставка qilib beramiz inshaalloh. To'rtta, beshta oladigan bo'lsa, shahar ichida man доставка qilib beraman to'rtta, beshta oladiganlarga. Bugungi заказ imiz Andijonga, Xudo xohlasa, inshaalloh. Bugungi mana shu videoyingiz manfaatli bo'lib, anaqa foyda o'zi tegsa, biz xursandmiz. Rahmat, sog' bo'linglar.